أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hiç o'ylab ko'rganmisizlar nima uchun biz o'limdan qo'rqamiz? Chunki biz bilamiz gunohimiz qanchalik ko'pligini. Chunki biz bilamiz qanchalik gunohimizga tavba qilmaganligimiz. Chunki biz bilamiz ota-onamizni qanchalik qiynaganligimiz. Qanchalik kimni ko'ngliga ozor berganligimizni biz bilamiz. Ana shuning uchun o'limdan qo'rqamiz. Alloh Qur'onda aytadi, hech qaysi bir jon qayerda qachon o'lishini va qanday o'lishini bilmaydi. Biz buni ham bilamiz. Lekin o'limdan qo'rqamiz. Nimaga? Chunki gunohlarimiz ko'p. Qanchalik namozdan tark qilganmiz, qanchalik namozdan o'qimaganmiz, farz namozlardan albatta. Buni ham bilamiz. Qanchalik ro'zalarni tutmasdan yurganmiz. Buni ham bilamiz. Gunohimiz ko'pligidan o'limdan qo'rqamiz. Endi ko'proq savob ishlab oladigan maqsad uni biz aytganimiz yo'q, u boshqa narsa, biz boshqa narsani aytamiz. Диктором заявление держит. Да, ну вообще. Кирилл Александрович. Эй, Аллах, өзің сақта, өзің сақта. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллаху ла илаха илляху аль-хайюль кайюм. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات. Yok брат. Не уйду, брат. Не уйду, брат. Береги дыры. Не уйду, брат. Не уйду. أشهد أن لا